Yaxshi savol. Mana qarang, ko'pchilik o'qiydi, izlanadi, e'tibor bergan bo'lishingiz mumkin. Bilimi bor, ammo ularda qaysidir ma'noda kompleks bo'ladi. Qo'rqishi mumkin, ko'pchilik oldiga chiqib gapirayotganda, bilimini ko'rsatayotganda qanaqadir hayajon bo'lishi mumkin, ikkilanish bo'lishi mumkin yoki trening jarayonlarida ham bu holat bo'ladi. Nima uchun bilasizmi? Nima uchun shu holat bo'ladi? Bu holatga yechim topishingiz uchun siz nima qilishingiz kerak? Bu holat bilan siz bir umr yashashingiz mumkin. Agar siz bu holat bilan kurashmasangiz, bu holat bilan jang qilmasangiz, unda siz bu holatda, bu vaziyatda qurboniga aylanasiz. Jang qilish qanaqa? Bilasizmi, yaqinda bir talaba keldi-da, aytdi, Firdavs aka dedi, "Men o'rganishni xohlayman. O'rganish uchun nima harakat qilish kerak bo'lsa, o'sha harakatni qilaman" dedi. O'zi aynan shu psixologiya sohasida o'qirgan yo'nalishda 3-kurs talaba. "Men to'g'risi qoyil qoldim. Va bir tarafdan rahmim keldi. Nima uchun? Pulim yo'q deyapti, lekin ishlab bo'lsa ham, kuni bilan ishlab bo'lsa ham, men shunga to'lab o'qimoqchiman, o'zimda ko'pgina o'zgarish bo'lmoqchiman. Qaysidir ma'noda ustozlik qilishingizni xohlayman" degan bir taklif berdi. Ya'ni agar sizda xohish bo'layotgan bo'lsa, siz bu kamchiliklaringizdan, bu xatolaringizdan, bu komplekslaringizdan xalos bo'lishingiz mumkin. Bu uchun sizga nima kerak bo'ladi? Sizga ustoz kerak bo'ladi. Haqiqatan mana bu ishni qilayotgan vaqtingda xatolaring mana bulardan iborat. Mana bu ishni qilayapsan va mana bu ishing qaysidir ma'noda to'g'ri degan o'sha so'zlardan foydalanish kerak. O'sha to'g'ri degan bir yo'nalish sizga bera olish kerak. Ana o'shanda sizda natija bo'ladi. Bitta Robert Kiyosakini bilasiz-a? Boy va kambag'al ota anaqasini o'qiganmisiz? O'qiganmisiz? Ana shu Robert Kiyosaki aytadi, ikkita otam bor dedi. Biri dedi olim dedi, biri dedi maktabni 8-sinfgacha tugatgan dedi. 8-gacha zo'rg'a o'qigan dedi. Biri boy dedi, biri dedi, biri farzandlariga milliard-milliard pullar qoldirgan dedi, biri farzandlariga milliard-milliard qarzlar qoldirgan dedi. Ko'ryapsizmi? Har ikkalasida ham tanlov bor. Ammo nima uchun biri boylik qoldiribdi, biri kambag'allik qoldiribdi? Robert Kiyosakini ajoyib bir so'zi bor. Eng to'g'ri investitsiya bu o'zingga, o'zingni rivojlanishingga qilgan investitsiya dedi. Qarang, biz farzandlarimizni kurslarga qo'yamiz, tillarga qo'yamiz, ammo biz ularni qaysidir ma'noda ruhiy holati uchun investitsiya kiritmaymiz. Va eng katta muammo ham shunda bo'ladi.